O, mana buniki ko'payib ketdi, mana buniki. Man seni yomon ko'raman. Iya. Manimi? Sani. Mana shu turish turmushing bilan yomon ko'raman. Iya. Ha, nimaga ekan? Mana shu mashina olganingda ham, ishing zo'r bo'lib ketganda ham, bir marta ham kelganing yo'q. O'rtoq, ishli zo'r bo'lib ketdi demagansan. Ko'rishishlaring ham o'zgarib qolgansan. Mana bunaqa ko'rishasanmi, bilmayman. Olib qo'y qo'lidan. Manga qara, ko'payib ketibdi. Gapirib oling, maylimi? Mana shu hammang shuni puliga qarab muomala qilasan, shundaymi? Voy. Zohid. Keyin o'rtoq, ertaga ko'rishib gaplashib olamiz. Bugun kayfim bor. Hozir payt emas. Bo'ldi, qil, ko'paytirib yubording. Bo'ldi, bo'ldi, gapirmadim. Endi sizdek obro'li odam turganda biza jim o'tiramiz-da, ha? Hop, bo'ladi. Keyin safar iloji bo'lsa, yo bu kelsin, yo man kelay, hop, yo ketaymi, ha? Yo xohlasanglar ketaveraman. E, qayerga ketasan, o'tir. Yo, ketma, o'rtoq. Yaxshisi man ketib qolaman. Endi biza bilan o'tirgingiz ham kelmadimi, ha? Badriddin. E, ketsa ketursin, e, xotinliga o'xshab araz deydi menga. E, Badir. To'xta, Badir. Nima xafa bossa? Qo'ysangchi, o'rtoq. A, ichib olgan. A, mast odam hamma narsa to'g'radi, o'rtoq, ichganda. Xafa bo'lish kerak emas unda. Yo'q, o'rtoq. Mast odam har narsani gapirmaydi. Esingdan chiqarma. Mast paytida aytilgan gaplar hushyorlik paytida tuzilgan rejalar bo'ladi. U bu gaplarni menga ancha oldin gapirmoqchi bo'lib yurgan. Bugun yuziga chiqdi, xolos. Buni nomini nima deydi, bilasanmi? Mastlik rostlik deydi. Ko'rishamiz.